Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Piyoz to'g'rayotganimizda albatta ko'zimiz yoshlarga to'ladi. Lekin ko'z yoshlar to'kishga arziydigan piyozning sog'liq uchun foydasini ushbu video lavhamizda bilib olasiz. Piyoz B6 vitamini, foliy kislotasi, kaliy va manganez manbaidir. Bundan tashqari u oziq tolalarga boy. Asosiysi esa u taomlarni yanada mazali va xushbo'y qiladi. Piyoz yurakni himoya qiladi. Piyozga boy bo'lgan tabiiy birikmalar yallig'lanishni kamaytiradi va xolesterin darajasini pasaytiradi. Bundan tashqari sabzavot tarkibida ham ko'p bo'lgan polifenol, kvercetin qon bosimi darajasini pasaytirishga yordam beradi. Immunitet tizimini mustahkamlaydi. Bolaligimizda onalarimiz piyoz grip va shamollashda yordam beradi deyishganida qanchalik haq bo'lishgan. Piyoz tarkibidagi fitokimyoviy moddalar haqiqatan ham immunitetni kuchaytiradi va viruslar, bakteriyalarga qarshi kurashuvchi maxsus oqsillar sinteziga yordam beradi. Saraton xavfini kamaytirishga yordam beradi. Piyozga boy antioksidantlar nafaqat yallig'lanishga qarshi ta'sirga ega, balki oltin gurgut birikmalari saratonning ayrim shakllarini rivojlanish xavfini ham kamaytiradi. 2014-yilda chop etilgan 27 ta tadqiqot shuni ko'rsatadiki, piyoz iste'mol qilish oshqozon va yo'g'on ichak saratoni xavfini kamaytiradi. Ovqat hazm qilishni yaxshilaydi. Piyoz maxsus oziq tolasiga boy bo'lib, foydali ichak bakteriyalari, probiotiklarning ko'payishiga yordam beradi. Piyozdagi tolalar ichak bakteriyalarini muvozanatlashda boshqa meva va sabzavotlardagi tolalarga qaraganda ancha yaxshi samara beradi. Azizlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan yana bir foydali ma'lumotimiz shulardan iborat edi. Hayron o'z kanalini kuzating va doimo sog' salomat bo'ling.